Yıllar devamında biz Kerim rejimini tanqid qilgan paytimizda ham o'sha hatto Karimov ham o'sha mulkiy daxlsizligini saqlab qolgan, ya'ni uyini tortib olmagan edi. Mani, ya'ni Shuhrat Bobojonov jurnalist va ikkita jurnalist ukam Qudrat va G'ayrat Bobojonovlarni Urganch tumanidagi uchta imorati, uchta hovlisi sud qarori bilan bizlarni ishtirokimizsiz Urganch tuman sudi qarori bilan olib qo'yilgan. Bu yerda o'sha imorat egalarining birortasi bu sudda qatnashmagan. Demak, bu uy menga tegishliligi mana hujjat bor, mana shu hujjatda aks etgan. Mana akam Shuhrat Bobojonovni uyi bo'ladi. Menga ishonib doverenность berdi. Shu doverenность bo'yicha men 4-5 yil shug'ullandim kadastr bilan-da. Kadastrchilar qaytarib yaraverdi, qaytarib yaraverdi. Bir 2013-yilda men shu narsani oldim. Kadastr. Lekin-da bit arxitekturani qo'l bo'lmaganligi uchun men rad qildim. Arxitektura 2 yil men qatnatdi. 2 yıldan beri hemen içersen sergardan bulduğumdan ahırı baktıram katnasının hacati yok. Bunu hemen de çizdirip algan ben. Lekin kadastır bölümü aittim bunu. Hiç kendine bize gelip çizmedik de. Lekin bunu kadastır bölümü çizip de yani. Lekin bizden arhitektura kadar verdi. Ben 10 metre bakanındaki arhitektura kadar parmidan buldum. Bizani uylarimiz yo'q. Kvartirada yurardik. Bu odam yordam etib berdi, yashab o'tdi. Endi 3-4 marta keldilar sotdan. Kelib rasmga tushirib ketadilar, lekin ichana kirizmadik. Tashqaridan rasmga tushirib ketib turdilar. Bir musodara bo'lganda ustimizga kelaveradilar. Yine şu oyunu 4 yıl, 5 yıl devamında kurdum ben de. 2017 yılda küçük gelip şöyle gelin sürdüm. Şöyle toy attım. Şöyle yakında beşik toy kıldım. Şöyle bilip durup bizden nakırla kom bir de hiç kim yaşamayken yaşamaydı taşlandık yerine yazık derken de. Kechagi voqeani eshitib haligacha o'zimga kela olganim yo'q. Bu qaror 2018-yilning fevralida, 12-fevralda chiqqan bo'lsa, biz bugun bilib turibmiz. Oradan shuncha vaqt o'tganidan keyin bu orada yanvar o'sha yilning yanvar oyida, yilning boshida go'yoki Urganch tuman hokimligi da'vogar sifatida mana shu arboblar mahallasida joylashgan, bizga tegishli bo'lgan mulk qarovsiz holda yotibdi degan qaror chiqargan. Siz e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu yerda uy qurilgan, uchastka devor bilan o'rab olingan 2 metrlik va pishiqishdan 2 qavatli uy va bu yerda odamlar yashayapti, meni qarindoshlarim, ukam o'sha qonuniy asosda o'sha uy egasi sifatida yashayapti. Lekin shunga qaramasdan Urganch oladigan bo'lsak bir kichik joy, u yerda odamlar bir-birini taniydi, Bobojonovlarni tem bo'li tanishadi,
lekin o'tgan masalan 1992 yilda mana shu bizga uy berilgan bo'lsa, mana shu yer o'rni uchastkalar berilgan bo'lsa, shu paytgacha bunday harakat sodir qilinmagan edi. Yanına gelişiniz gerek kabuluna. Telefonda gaplaşa olmayız mı? Yok, telefonda gaplaşmaydık o. Ben London'dan telefon kılıyordum, BBC radyosundan, BBC'den. İki karar barası da, bana Masharipov özleri imza çekken karar barası da münasebetini bulmak çiğdik. Aha. Uyarga barışki imkanımız yok bizne. Uy tartı... London'dan? London'dan, aha. Bu iki uy borasi da biri Shuhrat Bobojonov, ikkinchisi G'ayrat Bobojonovga tegishli ikkita uyning davlat tasarrufiga o'tkazilishi haqida. Ya'ni Urganch tuman hokimligi bu uylarni egasiz deb topishni so'ragan va sudya Masharipov ularni egasiz deb topib, davlat Shuhrat Bobojonov, keyin yana kim? G'ayrat Bobojonov. G'ayrat Bobojonov. Bu uylarning egalari bor. Bunga hamma hujjatlari asosi bor. Uyni egasiz deb topib, uyni, masalan, yerni davlat egaligiga o'tkazgan, shundaymi? Shunday, shunday. Aha. Ish qancha yilda? 1000 yilda. Shu yil, joriy yilda. 2018-yil. 2018-yil 12-fevralda. Bu nima masalada chiqyapsiz endi? Nima uchun uylari tortib olinyapti hukumat tomonidan, davlat tomonidan, egalari bo'la turib, shuni bilmoqchimiz. Bu odamlar Londonda yashayaptimi? Nima? Yo'q, G'ayrat Bobojonov Urganchda yashaydi, o'z uyida yashaydi. Kelini, bola chaqalari bilan, bolasi bilan. O'sha uy ham tortib olinyapti. Uning akasi Shuhrat Bobojonov Pragada yashaydi. Praga. Aha. Chexiyada. Siz xabardormisiz bu ishlardan? Ha, endi qarasam bilaman-da, poisk berib ishat qilish kerak-da. Endi hammasi esda turmaydi-ku, biz ko'p ish ko'ramiz. To'g'ri, to'g'ri. Qachon siz bilan gaplashsak bo'ladi yana bu borada? Tak, bu borada agar e'tirozingiz bo'lsa, masalan, Shuhrat bilan G'ayrat shu chiqarilgan qarorga, qarordan norozi bo'lsa, shikoyat berish mumkin kassatsiya tartibida. Xorazm viloyat fuqarolik sudiga shikoyat beradi. Endi e'tiroz ularda bor, lekin men matbuot vakili sifatida, jurnalist sifatida nima asosida bunday qaror qilinganini bilmoqchi edim-da. Endi bizga hokimiyat o'tkazgan bo'lsa arizani. Hokimiyat da'vo ariza kiritadi-da. O'shanga asosan ko'rib chiqiladi. Lekin ko'rib chiqilganda ikki tomon ham chaqirilishi kerak emasmi? Mana bu yerda Urganch tuman hokimiyati vakili qatnashgan sudda. Lekin Bobojonovlardan hech kim qatnashmagan, bilmay qolishgan ular. Chaqirilgan bular. Chaqiruv hammasi delosining ichida hamma narsasi bo'ladi, dalillar. Lekin biz bilmay qoldik deyishyapti. Mana G'ayrat Bobojonov Urganchda yashaydi. Fevralda chiqqan buyruqni kecha oldi. Kecha bilib qolgan. Umuman bilmagan. Endi u yog'ini bilmadim-da, lekin shunday qaror chiqargan. Agar hal qiluv qaroridan norozi bo'lsa shikoyat berishi mumkin. Shunday kassatsiya tartibida beradi. Yozib qo'yasiz-da uni ham. Agarda matbuot nimangizga chiqarmoqchi bo'lsangiz. Xo'p. Sizning ismingizni olsak bo'ladimi? Ismim Matniyozov To'lqin. Matniyozov To'lqin. Lavozimingiz nima sizni? Devonxona mudiri. Devonxona mudiri. Demak, Masharipovni o'zi bilan gaplashishning umuman imkoni yo'qmi? Gaplashsak bo'ladimi u kishi bilan? Hozir protestda-da u ish ko'ryapti. Shuning uchun aytayapman, u telefonda o'zi gaplasha olmaydi. Boshqa vaqt gaplasha oladimi? Ha, fuqarolar kelish kerak-da, baribir shikoyat berish kerak-ku, masalan, uni uyi davlatga o'tib ketadi, bola befarq bo'lib yuraveradimi? Boshqa yerga yozishni o'rniga bizadan yuqori turuvchi sudga yozish kerak-da, Xorazm viloyat fuqarolik ishlari bo'yicha shularga e'tiroz arizasi yozish kerak. Bu qarorni bekor qilib berishingizni so'rayman. Bu nohaqdan chiqarilgan qaror deb yozish kerak-da bular.
yıllar davomida biz Karim rejimini tanqid qilgan paytimizda ham o'sha hatto Karimov ham o'sha mulkiy daxlsizligimiz saqlab qolgan, ya'ni uyini tortib olmagan edi. Lekin mana Mirziyoyev davriga kelib o'sha mulkiy daxlsizlik prinsipi buzilib, bizni, ya'ni jurnalistlarni uyiga uyini musodara qilish, davlat hisobiga o'tkazish degan bir iddao bilan olib qo'yishyapti. Bundan bir siyosiy qasd olishni hidi kelyapti. O'zbekiston konstitutsiyasiga ko'ra O'zbekistonda mulk daxlsizdir va mana shu daxlsizlik ta'minlanishini so'rardik.